Assalomu alaykum, hurmatli video dars kuzatuvchilarim. Navbatdagi darsimiz Abdulla Avloniy pedagog va bolalar shoiri deb nomlanadi. Ushbu mavzuni har doimgidek rejalar asosida ko'rib o'tamiz. Demak, Abdulla Avloniyning birinchi rejamiz pedagogik faoliyati, ikkinchi rejamiz Avloniyning yangi maktablar, o'quv jarayonlari, dars uslubini tashkil etishdagi faoliyati haqida gaplashamiz. Uchinchi rejamiz Turkiy Guliston yoxud axloq asarining ta'limiy va hamda tarbiyaviy ahamiyati. To'rtinchi rejamiz esa Abdulla Avloniyning turli mavzudagi she'riy asarlar tahlilini ko'rib o'tamiz. Hamda keyingi rejamiz maktab gulistonidagi she'r, hikoya va masallarida ijtimoiy dolzarb muammolar ifodasi haqida fikr yuritamiz. Ushbu ma'ruzani boshlashimizdan oldin O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning shunday fikrlarini alohida e'tirof etib aytib o'tib ketamiz. Men Abdulla Avloniyning tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir degan fikrni mushohada qilaman. Buyuk ma'rifatparvarning u so'zlari asrimiz boshida millatimiz uchun qanchalar muhim va dolzarb bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda biz uchun bunchalik, balki undan ham ko'ra muhim hamda dolzarbdir. 19-asr oxiri, 20-asr boshidagi o'zbek milliy madaniyatining atoqli ma'rifatparvarlaridan biri Abdulla Avloniydir. Adib hayoti va ijodi sho'ro davrida izchil o'rganilmagan. Istiqlol yillaridagi uning serqirra ijodi va faoliyatiga xolis baho berila boshlaydi. Natijada Abdulla Avloniy ma'rifatparvar shoir va adib, islohotchi pedagog, dramaturg, o'zbek matbuoti inkishofi, jadidchilik harakati namoyandasi, davlat va jamoat arbobi sifatida qayta taniladi. Bunda bir necha soha tadqiqotchilari, xususan Begali Qosimov, Naim Karimov, Barakayev kabi olimlarning hissasi kattadir. Abdulla Avloniy arab va fors tillarini yoshligidanoq mustaqil mutolaa qiladi. U matbuot ishlarida faol ishtirok etishi bilan birgalikda Adabiyot yoxud milliy she'rlar nomli 4 qismdan iborat to'plamning birinchi muallifidir. Demak, kitobning birinchi muallim va ikkinchi muallim deb nomlaydi. Abdulla Avloniyning darsliklari, mundarijasi, u yaratgan mavzuning ta'lim-tarbiyaviy jihatlari ko'plab tadqiqotchilarni qiziqishini ortadi. Bolalar adabiyotiga qo'shgan benazir hissasi uning darslikdagi she'rlari, hikoyalari hamda bir nechta asarlari darsliklar sirasida o'rganila boshlaydi. Adibning maktabga da'vat she'rida muallif shunday so'zlar bilan murojaat qiladi. Boqdi gunash panjaradan bizlara, yotmadi-yur barcha o'g'il qizlara. Nola-yi faryod qilib barcha qush, maktabingiz vaqti deyur sizlara. Boshladi har kim o'z ishini qilara. Demak, she'rda maktabning eng osoyishta, tinch va xotirjam yoshlar hayotining mazmuni, huzurbaxsh uy ekanligi, shuningdek musaffoligi, samimiyligi, beg'uborlikka yo'g'rilgan bolalik ramzlari ham teran ifodalanadi. Aniqrog'i, bu ta'riflarning barchasi yaxlit holda bolalik timsolini oydinlashtiradi. Zotan maktab va bola obrazi she'r davomida egizak tushuncha sifatida yangraydi. Go'yo shu tariqa maktabning barcha mo'jizalari, chunonchi Dorul Adab, ya'ni odob axloq uyi, Allohning ehsoni, ajib gulzor singari o'ziga maftun qilishi, duru gavhar manbai, jannat eshigini ochuvchi jaholatdan yiroqligi, qo'yinchi 27 sifati kabilarni bola tafakkurida yangi olam yarata oladi. Shoir bu she'rda ma'naviy san'atlardan tansiq u sifatdan keng foydalanganligini oydinlashadi. Muallifning Maktab Gulistoni kitobidagi maktab she'rida ham ushbu fikr mantiqan davom ettiradi. Ya'ni Firdavsiy jinon maktab, nodonlara jon maktab, bilgan kishiga qadrin bir dorulomon maktab, johillara g'am maktab, yalqovlara kam maktab, husni xat kishilarga
chin ruhiy paravon maktab. Jonim o'qingiz maktab, boru yo'g'ingiz maktab, sizlar uchun avlodim bog'u gulistonim maktab. Shunga o'xshash Maktab nomli she'rida Abdulla Avloniy adabiyotning yoxud milliy she'rlaridan 2-Juzuf kitobida ham uchraydi. Unda maktab ta'rifining yanada yangi qirralari bo'rttirib ko'rinadiki, she'rlar mavzu jihatdan bir, ammo ularning talqini, badiiy ifodasi murakkablasha boradi. Birinchi she'rda shoir yosh kitobxonni o'qishga, ilm ma'rifatga targ'ib qilsa, ikkinchi she'rda maktabning kimlarga foyda-yu qanday kishilarga zarar ekani qiyoslanadi. Uchinchi she'rda esa maktabning alohida manfaatlari xususida emas, umummillat va yurtga keltiradigan foydalari tilga olinadi. Darhaqiqat, maktab mavzusi birgina Avloniy she'riyatida emas, balki o'tgan asr adabiyotshunoslarida ham bir necha marotaba takrorlanishini ko'rishimiz mumkin. Abdulla Avloniy bolalarga samimiy fikrlarni o'ynoqi satrlarda tasvirlash bilan birga, vatan va uning qismati bilan bog'liq jiddiy mulohazalarda bayon etadi. Shoir vatan ta'rifini boshlab, tog'lardan konlar chiqar, yerlaridan donlar chiqar, havosi o'ta yoqimlik, cho'llari bor toshlik, qumlik, Toshkent emas, Toshqand erur, kesaklari gulqand erur deya bolalarda ona diyorga katta mehr uyg'otishga erishadi. Jumladan, Vatan nomli she'rida ona yurtning noz-ne'matlari, boyliklari ta'rif tavsif etiladi. Shu bilan birga onaday aziz, mushfiq go'sha haqida lirik qahramon yosh avlodning qayg'uli nidosini aks ettiradi. Onamizsan, bizning mushfiq onamizsan, javlon urib yashaydirg'on xonamizsan, seni sotmoq mumkundurmu, o'zing o'yla, tiling bo'lsa hasratlaring tuzuk so'yla. Sotib qoladurmiz g'amga botib, boyqush kabi yotadurmiz g'amga yotib. Avloniy birinchi muallim va ikkinchi muallim kitoblarida yosh kitobxonlar tafakkuriga mos ilm xosiyati va ilmsizlik oqibati to'g'risida pandnoma tarzidagi satrlarni bitgan bo'lsa, maktab gulistonidagi she'r, hikoya va masallarda ijtimoiy dolzarb muammolarni ham qamrab olgani ayonlashadi. Zero bunday she'rlar orqali yosh avlodni ma'rifatga da'vat etish bilan birga, ularni vatanparvar, o'z millatiga, yurtiga sadoqatli qilib tarbiyalash maqsadini ham ko'zlaydi. Ma'rifatparvarlikning yetakchi prinsiplari mazlum xalqni uyg'otish, ilm ma'rifat nuridan bahramand qilish, o'zligini tanitish sari yetaklashga, demak intilish aks etar ekan, bunda asosiy e'tibor bolalarga qaratilgani aniq. Chunki jaholat botqog'iga botib bo'lgan avom xalqni uyg'otish va qayta tarbiyalashdan ko'ra, qalbi va ongi toza pokiza yosh avlodni avval boshdan to'g'ri tarbiya qilish osonroq deb biladi. Turkiston maktablarida o'z ona tilimizda yozilgan mukammal axloq kitobining yo'qligi, afrodi millatning shunday bir asarga tashna va muhtojligi Avloniyga qattiq ta'sir qiladi. Shuning uchun ko'p vaqtlari tajriba so'ngidan adibi muhtaram Shayx Sadiy usulida yozmakni garchi og'ir ish bo'lsa ham o'ziga muqaddas bir vazifa deb hisoblagan Abdulla Avloniy Turkiy Guliston yoxud axloq asarini yozib tugallaydi va 1913-yilda chop ettiradi. Asar insonlarni yaxshilikka chaqiruvchi, yomonlikdan qaytarguvchi bir ilm deb e'tirof etadi. Axloq xususidadir, biroq Turkiy Guliston Shayx Sadiy Gulistoniga shunchaki nazira yoxud ergashish natijasi emas, balki o'z davri va kitobxon xususiyatlarini to'la hisobga olgan tom ma'nodagi yangicha bir asar hamdir deb biladi. Chunonchi Shayx Sadiy Gulistonda odamlarga nasl nasabi va rutbasiga ko'ra toifalarga ajratib, har bir toifaga xos bo'lgan xususiyatlar haqida alohida boblardagi hikoyalarda fikr yuritilgan bo'lsa, Turkiy Gulistonda muallif yosh kitobxonlar saviyasini hisobga olib, umumlashtirib, komil inson xususida fikr yuritadi. Avloniy nazdida bani odam shohmi gadomi, boymi kambag'almi, jamiyatdagi ijtimoiy mavqedan qat'iy nazar, avvalo inson farzandi va insoniylikni belgilovchi sifatlar shu sababli ham barcha uchun mushtarakdir. U insonga xos xulqini ikkiga,
yaxshi va yomonga ajratadi. Yaxshi xulqlar deb nomlangan birinchi qismida u 31 ta fazilat, yomon xulqlar deb atalgan ikkinchi qismda esa 20 illatga ta'rif beradi. O'z mulohazalarini dalillash uchun Qur'on oyatlari va hadislarni, shuningdek, mashhur mutafakkirlarning fikrlarini keltiradi. Har bir axloqiy kategoriyada o'z munosabatini bildirgach, o'sha fikr mazmunini ifodalovchi bayt yo biror maqol, hikmat ilova qiladi. Biroq muallif inson xulqini shunchaki ikki guruhga ajratib berishni talab qiladi. Tasnif qilish bilan cheklanmay, bu sanagan yomon xulqlarning fanoliklarini, yuqorida sanalgan yaxshi xulqlarning go'zalligini, inson demak muvozanati bilan o'lchab, vijdon muhokamasi ila taniqlab, yaxshilarni tanlab amal qilmoqni, yomonlarni anglab hazar qilmoqni lozim deb biladi. Ko'rinadiki, Avloniy insonning izzati, dunyoning lazzati yaxshi so'zlarni eshitib ko'rib, undan ibrat olish, yomon xulosalarni bilib olgach, ulardan o'zini tiymoq zarurligini aytib o'tib ketadi. Xulosa qilib shuni aytish mumkinki, Abdulla Avloniyning juda keng serqirra ijodkor ekanligini uning boshqa asarlarida ham ko'rishimiz mumkin. Hurmatli video dars kuzatuvchilari, uyga vazifa sifatida Abdulla Avloniyning bir nechta she'rlari, asarlari, hikoyatlari, masallari hamda ulardagi bolalar tasavvuridagi bolalarcha fikrlarini jamlab o'rganib kelishlikni topshiriq sifatida qabul qilasiz. Xayr, salomat bo'ling.